Hamid Olimjonning muhabbatiga oshiq bo'lgan bu Majnunning she'rini bir tinglang. Kimga yaxshiman u, kimga yomonman. O'zim bir armonman, o'zim bir dardman. Toshkentlik Zulfiga uylangani uchun Hamid Olimjondan bitta osh qarzman. Men unga qoyilman, juda qoyilman. Yonib seva oldi, sevdira oldi. Jizzaxlik yigitning shaxtini ko'rib, hatto toshkentliklar hayratda qoldi. Hamid bobo, men ham siz kabi oshiq, ko'nglim ko'nglingizga o'xshab ketadi. Sevganim toshkentlik Zulfi degan qiz sizning zulfingizga o'xshab ketadi. Mo'jiza yuz bersa, yetsam vasliga. Negadir mo'jiza yuz bermayapti. Qishloqdan bo'lganim aybim emas-ku. Nahot bu Toshkent menga qiz bermayapti? Nahotki hijronga bo'lsam mubtalo? Nahotki visolni bila olmasam? Shu tobda yurakni qiynar bir savol, nahot sizga boja bo'la olmasam? Bekzod hamro dilin xun etdi bu ishq, ortiq qilolmadim bu dahri baloda. Meni kuting, bobo Hamid Olimjon, ikkimiz osh yeymiz Doril Baqoda.